O'tgan dars cover letterni yozishni o'rgangan edik, to'g'rimi? Ana endi bu dars qanday qilib o'sha cover letterni AI orqali yozishni o'rganamiz. Bu yerda template tayyor edi, ha? Bemalol mana shu hammasini ishlatib o'zingiz yozsangiz ham bo'ladi, lekin bugun AI bilan yozgan ma'qulroq. Chunki tezroq, yaxshiroq yozadi, ha? Chunki mijozlarning o'zi ham AI bilan yozadi. Shu uchun AI bilan yozishni maslahat beraman. Birinchi bo'lib mana bu linkga kiramiz, ha? Videoning tagida ham qoldirib ketaman va birinchi tabga kiramiz. Birinchi tabda biza nima? Bu tabda o'zimiz haqimizdagi informatsiyani to'ldirib chiqamiz. Qayerda ishlaganmiz, ha? Qanaqa opitlarimiz bor, soft skill, hard skill, qanaqa proyektlar qilganmiz, hammasini mana shu template'ga qarab to'ldirib chiqamiz. Bu template'ni to'ldirishni boshini osonroq qilsak bo'ladi. Masalan, mana bu yoqda Upwork akkauntingizni qo'yasiz. O'zingiznikini, bu meniki turibdi, o'zingiznikini, mana bu akkauntga kirsangiz agar o'zingizning akkauntingizga, mana shu yoqdan o'zingizning akkauntingizni linkini olib, shu yoqqa qo'yasiz va buni olib, hammasini 3 varaq ekan, hammasini copy qilib ChatGPT ga kiramiz. ChatGPT ga kirdikki, nima qilamiz? Tak, new chat qilamiz va bu yoqqa tashlaymiz. Ana endi ChatGPT kirib, bizani veb-saytimizga kirib, bizaga polniy biz haqimizda informatsiyani chiqarib beradi. Bu informatsiya o'sha Upworkdan olingan. Bu yoqda ba'zi narsalar bo'lmasligi mumkin siz haqingizda, Upworkda qo'yishda joy yetmasligi mumkin, skilllaringiz haqida yo boshqa narsalar haqida. Yo proyektlarni siz qo'shmagan bo'lishingiz mumkin, Hammasini qo'shib chiqasiz. Masalan, client feedback bo'lmasligi mumkin. Hammasini qo'shib chiqasiz. O'zingiz yana ko'rib chiqasiz, qani shu informatsiya to'g'rimi, yo'qmi. Undan keyin buni copy qilamiz. Copy qilganimizdan keyin mana bu ikkinchi tabga o'tamiz. Ikkinchi tabga kirdikki, bizda birinchi bu yoqda, kelinglar, mana shuni rang bilan o'zgartirib qo'yaylik. Birinchi qizil bu prompt, AI ga yoziladigan prompt. Ikkinchisi bu cover letter. Mana bu yoqda cover letterni yashil qilib qo'yamiz. Okay, dash yashil uncha nima qilmadi. Mana sariq. Ko'z og'rib ketdi. Mana buni ko'k tursin. Okay, better. Ikkinchisi bu prompt. Undan keyin esa freelancer information. Ana shu aynan freelancer information tagida polni past tushamiz. Polni hammasini nima qilib olamiz. Bu yerda meni informatsiyam turibdi. Meni informatsiyamni o'chirib tashlaysiz-ku. Lekin mana bu title qolishi kerak. Va o'zingizning informatsiyangizni qo'yasiz. Mana bu keraksiz narsalarni olib tashlaysiz. Bu yoqdan ham keraksiz narsalarni olib tashlaysiz. Va bu yoqda o'sha aytib o'tganimdek, agar qanaqadir informatsiya bo'lmasa, descriptionda yo boshqa joyda qo'shib chiqasiz. Ana endi bu tayyor bo'ldiki, mana shu 6 ta betni hammasini copy qilamiz. Masalan, Ctrl Alt copy qilish mumkin, yoki Command A yoki Ctrl A ni bosamiz, hammasini oladi. Keyin copy ni bosamiz. Copy qilib bo'ldikki, yana qaytib AI ga kiramiz. Bu yoqda new chat qilamiz. Lekin new chat bo'lgani yaxshi. New chatga tashlaymiz va ana endi bitta proyekt qidirib topamiz. Aytaylik, filtr qildik, hammasi tayyor va mana shu proyekt bizga to'g'ri keladi. Mana shu proyektdan descriptionini olamiz. Agar erinmasalaringiz title'ni ham olinglar. Va mayli, mana bu linkni ham olinglar bor-ku. Nimani linkini, ishni linkini. Mana job link deb qo'y. Shart emas job link deyish. Tamom. Bittani endi proposal yozsak bo'ladi. O'zi bizga yozib beradi. Okay, savol bilan boshlayapti. Yaxshi, savoli yomon emas.
low code bilan qilasanmi yoki kod yozasanmi, Python va React shunaqa narsalarni ishlatasanmi degan ma'noda yozyapti. Okay, o'sha proposalga yarasha bitta o'sha ishiga yarasha bitta proposal yozdi. Ana endi bu proposal nima qilamiz? Shuni copy qilamiz. Okay, men bu pastdagisi shart emas, menimcha bu yozgan, endi shart emas. Hey there. Proposal yozganda yana bu yoqda ba'zilar aytadi, ismni olib, ismini yozing. Okay, juda katta nima qo'shmaydi. Juda katta value qo'shmaydi unga. Ismini topib yozgan. Shuning uchun men uchun vaqtimni yo'qotib o'tirmayman. Shunchaki hey there deb boshlayman. Curious. Men bu narsalarni ishlatmaslikka maslahat beraman ko'proq. Xo'p, to'g'ri ishlatilgan bo'lsa ham. Borku, men bu yoqda aytganman bularni ishlatma deb, lekin baribir ishlatgan. Qo'lingiz bilan o'zingiz yo'qotib qo'ying, ha? Shunchaki buni tashlamaymiz. Qanaqadir joylarini polish qilib chiqamiz. Agar noto'g'ri yozgan bo'lsa, bu nimada yomon yozmagan, faqat bitta narsa bor bu yoqda. Men shularni yo'qotib tashlaymiz, ha? Agar xod uncha ma'no bermasa ham, ha, hozir ma'nosi o'zgarsa ham bezarar. Juda ham ko'p uzun bo'lib ketgan bo'lsa yoki men bu description bunga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, bu ishga menimcha shart emas. Chunki klient men bular Python, AWS nimaligi haqida bilmaydi. Shu vaqt AI ga aytish mumkin. Make it less less tech. Or client is not tech person. Okay. Men bu yaxshiroq уже. Qaytib prompt yozib, yaxshiroq qilish mumkin. Va men bu yoqda Upwork See My Projects deb qo'ygan joyga o'zingizni linkni qaytib qo'yasizda bu yoqda, chunki Upworkga kirib ko'rsak, linkni shu yerdan linkka kirolmaydi. Linkka kirolmaydi. Qarang, bu keywordslarni ham ishlatyapti. Okay, qisqacha mana shunaqa qilib generate qilib, yana buni hech bo'lmasa 10-20% edit qilib chiqishimiz kerak. Ba'zi joylarni o'zgartirib chiqishimiz kerak. Va buni juda ham tez qilishimiz kerak. Men hozir sekin qildim. Buni juda ham tez qilish kerak. Iloji boricha yangi ishga topshirgan vaqt tez ishga topshirish kerak. Agar biza bu yoqda Loom video zapis qilgan bo'lsak agar, уже u eskiroq ishga topshirayotgan bo'lamiz yoki Loom videoni ham tezroq zapis qilib qo'yish kerak. Loom video haqida boshqa bir darsda gapiramiz.